Hammaga salom. Bugungi mavzumiz straka, qator chiziq, inglizchasiga aytganda string, qisqa qilib aytganda str ga bag'ishlanadi. Avval biz o'tgan darsimizni bir ko'rsatib o'tishimiz kerak. O'tgan darsda biz sonlar bilan tanishdik. Ya'ni butun son, to'liq son integer, to'liq son float va kompleks sonlar. Mana o'tgan darsimizning butun mavzusi. Kommentariya olish to'g'risida biroz gaplashdik va bugun o'sha kommentariya olishni ko'rsatib o'tamiz va darsimizni davom etamiz. Kommentariya olish uchun kerakli chiziqni olasiz, qatorini va shift reshetka knopkasini bosasiz. Mana bu tarzda ko'rsatib o'tganimizdek bu ikkalasini bosasiz va so'zni ishlatish shart emas. Agar siz butun ko'p qatorni kommentariyaga olmoqchi bo'lsangiz, masalan bu qatorlarni Ctrl va bu belgisini bosasiz. Ko'rib turgan belgini. Mana marhamat. Agar xuddi shu belgini boshqatdan, o'sha komanddan boshqatdan beradigan bo'lsangiz, kommentariy bekor bo'ladi. Tak. Endi str strakaga o'tamiz. Buning uchun biz ahamiyat beradigan narsamiz sonlarda hech qanday belgilar yoziladi. Mana bu tarzda. strda, ya'ni strakada sal boshqacharoq ko'rinishda bo'ladi. Masalan, name deb qo'yadigan bo'lsak, name ravno Anvar. Qo'sh tirnoq ichiga olish shart. Bo'lmasa programma ko'rmaydi. Qo'sh tirnoqqa ahamiyat beringlar. Keyingi qatorga o'tsak, masalan, age, yoshi 25 ta. Endi buni konsolga chiqarishimiz kerak. Uning uchun aytib o'tganimdek print so'zini yozamiz. Mana o'zi ko'rsatyapti print. Qavs qilamiz. Name. Undan so'ng plus qo'sh tirnoq ochamiz. Ning yoshi. Bu misol tariqasida keltirilayotgan ko'rinish. Yoshi. Tak, yoshi. Tak. Yana plus qo'shish kerak buni obязательно. Age plus da. Hozir bu yerda xato ko'rsatadi. O'sha xato ko'rsatishni paycharini ko'rsatib qo'yapti. Mana boshqa rangga o'tdi. Xatoni nimaligini aytib o'taman. Avvalo yuqoridagi barcha so'zlarni, kodlarni kommentariyaga olamiz. Komandani beramiz. Mana can only concatenate str not int so str yozyapti. Bu xatodan qo'rqmanglar. Paycharim butun xatosini qatorigacha ko'rsatib beradi. 17-qatorda deyapti. Mana 17-qatorda. Mana xato bor deyapti. Uning uchun integer float so'zlarini, o'sha sonlarni str ga almashtirib o'girishimiz kerak. O'shanda xato bu yerda ko'rsatib qo'ygan str ga olib ko'rinish bo'lish uchun xuddi shu ko'chirib olib, buni oldiga qo'yaman. Va komandani beramiz. Qarab turibsizki, hech qanday xato yo'q, lekin bir-biriga yopishib ketgan. Uni orasini ochish uchun avvalo qo'sh tirnoq ichidagi so'zni probel bilan uzaytirasiz. Mana qarab turibsizki, Anvarning yoshi 25 ta. Mana name ga Anvar kiritdik, age ga yoshini kiritdik. Masalan, 30 qiladigan bo'lsak, avtomatik ravishda mana Anvarning yoshi 30 da. Endi yosh dasturchilarga bu juda muammo bo'lib ko'rinadi, qiyin bo'lib ko'rinadi. Hozirgi yangi versiyalarida, Pythonning yangi versiyalarida bu narsa yana ham yengillashtirilgan. Hozir yengillashtirilgan variantini ko'rsataman.
kelajakda ishlaganda обязательно shu ko'rinishda ishlanglar. Sizlarga yengil bo'ladi, ham vaqtni yutasizlar. Print. Qaytaraylik. Ko'p narsani bosib yuborim shekilli. Print. F so'zini yozasizlar. Qo'sh tirnoq ochasizlar. Ochgandan keyin mana bu belgini yozasizlar. Bu yerga name yozasizlar. Va o'sha belgidan so'ng ning so'zini yozasizlar. Ning yoshi va o'z boyagi belgini yana ochamiz. Age so'zini kiritamiz. Da. Endi ahamiyat bering. Kodimiz yuqoriga nisbatan ancha kamaydi. Pluslar, esterlar yo'q. F so'zi bu format straki, qatorni formatlab beradi avtomatik tarzda. Mana o'zingiz guvoh bo'lishingiz mumkin. Mana basic tomonidan avtomatik ravishda kodlarning soni kamaygan, qatorning soni kamaygan. Bu paytning yangi versiyalarida ko'rinish bo'ladi bu. Hozir masalan bunga yana qo'shsak bo'lardi. Tak. Money deb qo'yaylik, ya'ni pul. Tak, money. Money. Masalan, pul primerini qo'yamiz. Tak. 350 so'm puli bor. 25 ta. Tak, unda. Tak, money so'zini yozamiz. Money. So'm bor. Tochkani qo'yamiz. Mana qarab turibsizki, Anvarning yoshi 30 da, unda 350 so'm bor. Mana xuddi shu ko'rinishda kodlarni davom etasizlar yozishni. Asosiy belgi nimada? Sonlarni kiritishda hech qanday qo'sh tirnoq qolinmaydi. Qator, ya'ni ester kiritishda обязательно qo'sh tirnoq qolish kerak. Bu yerda agar bu tarzda yozadigan bo'lsangiz, обязательно ester yo vaqt soat kelsa o'zi xato ko'rsatganda int so'zlarini yoki float so'zlarini qo'shadi. Uni обязательно kiritish shart. Agar yangi formatda yozadigan bo'lsangiz, mana bu ko'rinishda hech qanaqa ester plus kodingiz yana ham qisqaradi va tushunarli bo'ladi. Keyingi darslarimizda o'shani tashqaridan, ya'ni input orqali kiritib va programmani yana ham murakkablashtiramiz. Bugun mana shu o'tilgan mavzudagilarni ozgina o'zingizlar kompyuterda takrorlasanglar, qo'lingiz kelishi bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darsda uchrashguncha